Hürmetli okuyucular, bana bugün biz navbatdagi mavzumuz yani O'zbekiston Respublikasida sud hokimiyati ve prokuratura organları mavzusida mashg'ulotni olib boramiz. Ushbu mashg'ulotimiz quyidagi rejalar asosida o'tkaziladi, yani sud hokimiyati tizimi ve vazifalari, sudlarni tashkil etish tartibi, prokuraturaning davlat organlari tizimidagi o'rni va ahamiyati haqida gaplashamiz. O'zbekiston Respublikasi sud tizimi konstitutsiyamizning 22-bobi 106-116 moddalariga o'sha bag'ishlangan. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi sud tizimiga konstitutsiyamizning 106-116 moddalari, ya'ni 22-bob bag'ishlangan. Bu bobda sud tizimi faoliyatining asosiy tamoyillari, huquqiy asoslari belgilab berilgan. Xo'sh, endi O'zbekiston Respublikasida sud hokimiyati yoki o'sha sud tizimi qaysi organlardan iborat ekanligiga to'xtalib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi sud tizimi O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyaviy sudi, Oliy sud, Harbiy sudlar, Qoraqalpog'iston Respublikasi fuqarolik va jinoyat ishlari bo'yicha sudlari, fuqarolik va jinoyat ishlari bo'yicha viloyatlar va Toshkent shahar sudlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahar iqtisodiy va ma'muriy sudlar, fuqarolik ishlari bo'yicha shahar sudlari, tumanlararo tuman shahar iqtisodiy sudlar va tuman shahar ma'muriy sudlardan iboratdir. Bu O'zbekiston Respublikasi sud tizimida alohida o'rin egallaydigan sud bu konstitutsiyaviy sud hisoblanadi. Konstitutsiyaviy sudning asosiy vazifasi qonun chiqaruvchi va ijro etuvchi hokimiyat hujjatlarining konstitutsiyaga qanchalik mosligiga doir ishlarni ko'rib chiqadi. Ya'ni konstitutsiyaviy sudni biz tom ma'noda o'sha konstitutsiyaning asosiy himoyachisi deb bilamiz. Konstitutsiyaviy sudning qarorlari esa matbuotda e'lon qilingan paytdan kuchga kiradi va ular qat'iy, ular ustidan shikoyat qilish mumkin emas. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy sudi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy sudi to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonunning qabul qilinishi katta ahamiyat kasb etadi. Fuqarolarning huquq va erkinliklarining kafolatlarini kuchaytirilishi, ishonchli himoya bilan ta'minlanishi, jamiyatda qonun ustuvorligining qaror topishi, konstitutsiyaviy sudning adil sudlovni amalga oshirishda esa mustahkamlashga xizmat qildi deb hisoblasak bo'ladi mazkur qonunni. Konstitutsiyaviy sudni qo'shimcha sifatda yana ba'zi nimalarni aytib o'tishimiz mumkin. Mana konstitutsiyamiz, qonunlarimiz, kodekslarimizga sharhlab faqat o'sha konstitutsiyaviy sud tomonidan amalga oshiriladi. Endi ikkinchi sudimiz bu O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi. Oliy sud fuqarolik, jinoiy, iqtisodiy, ma'muriy sud ishlarini yuritish sohasida sud hokimiyatining oliy organi hisoblanadi. Ya'ni nomidan ham ma'lum bo'lyapti, ya'ni Oliy sud fuqarolik bo'yicha jinoyat, iqtisodiy va ma'muriy sud ishlarini yuritish sohasidagi Oliy sudni amalga oshirib boradi. O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan so'ng sud hokimiyatini mustahkamlashga doir ko'plab ishlarni amalga oshirib bordi. Xususan prezidentimizning o'sha 2016 yil 21-oktyabrdagi sud huquq tizimini yanada isloh qilish, fuqarolarning huquq va erkinliklarini ishonchli himoya qilish kafolatlarini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda 2017 yil 21-fevraldagi O'zbekiston Respublikasi sud tizimi tuzilmasini tubdan takomillashtirish va faoliyatini samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlar sud huquq sohasidagi ulkan islohotlar davrini boshlab berdi. Mana shu farmonlar va shuningdek o'sha harakatlar strategiyasi, ya'ni O'zbekiston Respublikasi 2017-2021 yillardagi rivojlanishning 5 ustuvor yo'nalishlaridan biri ham, ya'ni o'sha qonun ustuvorligini ta'minlash, sud huquq tizimini yanada isloh qilishga qaratilganligi ham o'sha sud tizimini isloh qilishga, sudlarni jamiyat, davlat hayotidagi nufuzini oshirishga, ularni chinakam ma'nodagi o'sha mustaqil
hokimiyat tizimi sifatida e'tirof etilishiga alohida urg'u berib borildi. O'zbekiston Respublikasi sud tizimida hozirgi kunda juda ko'plab o'zgarishlar amalga oshirib bormoqda. Ya'ni bu sudlar vakolat muddati, sudyalarning vakolat muddatlarining o'zgarishi, ularga ishonch bildirilishi, ularni o'sha jamiyatimizda qonun ustuvorligini ta'minlashdagi roliga alohida urg'u berib borilmoqda. Mavzumuzni endi ikkinchi qismiga o'tadigan bo'lsak, bu o'sha prokuratura organlari, prokuratura organlarining davlat hokimiyatidagi o'rni xususida to'xtalib o'tamiz. Eng avvalambor prokuror deganimizda biz o'sha fransuzda olinganda g'amxo'rlik qiluvchi degan ma'noni anglatadi. Xo'sh, prokuraturaning asosiy vazifalari, prokuraturaning tizimi, vazifalari bu konstitutsiyamizning 24-bobida berib o'tilgan. Mazkur bobdagi birinchi dastlabki modda bu 118-moddadan O'zbekiston Respublikasi hududida qonunlarni aniq va bir xilda bajarish ustidan nazoratni O'zbekiston Respublikasining bosh prokuror va unga bo'ysunuvchi prokurorlar amalga oshirishi ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni prokuraturaning eng birinchi vazifasi respublikamiz hududida qonunlarni aniq va bir xilda bajarish ustidan nazoratni amalga oshirishdir. Ya'ni qonuniylikni ta'minlash, qonun ustuvorligini ta'minlash bu prokuraturaning asosiy vazifasi hisoblanadi. Mana shu bobda O'zbekiston Respublikasi prokuraturasi prokuraturaning organlarini yagona markazlashtirishgan tizimiga O'zbekiston Respublikasining bosh prokuror boshchilik qilishi ta'kidlab o'tilgan. O'zbekiston Respublikasining bosh prokurori viloyat prokurorlar, tuman, shahar prokurorlar O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori tomonidan tayinlanadi. O'zbekiston Respublikasi bosh prokurorining, Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurorining, viloyat, tuman va shahar prokurorlarining vakolat muddati 5 yildir. Ya'ni o'sha prokuratura organlarida vakolat muddati prokurorlarning 5 yilligi belgilab o'tilgan. O'zbekiston Respublikasi prokuraturasi organlari o'z vakolatlarida har qanday davlat organlari, jamoat birlashmalari va mansabdor shaxslardan mustaqil holda faqat qonunda bo'ysunib amalga oshiradi. Ya'ni prokuratura o'sha qonunga bo'ysunuvchi va shuningdek qonunlarning bir xilda bajarilishida nazoratni amalga oshiruvchi organ hisoblanadi. Prokurorlar o'z vakolatlarida siyosiy partiyalar, siyosiy maqsadlarni ko'zlovchi boshqa jamoat birlashmalariga a'zoligini to'xtatib qo'yiladi. Bu xususda biz o'sha saylov tizimi mavzusida alohida to'xtalib o'tgan edik. O'zbekiston Respublikasi hududida jinoyatchilikka qarshi kurash bo'yicha tezkor qidiruv, tergov va boshqa maxsus vazifalarni mustaqil ravishda bajaruvchi xususiy kooperativ tashkilotlar, jamoat birlashmalari, ularning bo'linmalari tuzilishi, ularning faoliyat ko'rsatishi konstitutsiyamizning 121-moddasi bilan ta'kidlanadi. Qonuniy va huquqiy tartibotni, fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilishda huquqni muhofaza qiluvchi organlar, jamoat tashkilotlari va fuqarolar yordam ko'rsatishlari mumkinligi alohida ta'kidlab o'tilgan konstitutsiyamizda. Prokuratura va sud tizimida amalga oshirib borilayotgan islohotlarning asosiy maqsadi bu jamiyatimizda qonun ustuvorligini ta'minlash, qonuniylikni yanada mustahkamlashdan iboratdir. Shu boisdan o'sha sud tizimida ham amalga oshirilayotgan islohotlar, prokuraturada amalga oshirilayotgan islohotlarning asosiy tub mohiyati ham qonuniylikdir. Biz mana shu jarayonda qonuniylikni ta'minlashda sud, huquq va prokuratura bilan birgalikda o'sha har bir fuqaro qonunga bo'ysunish, qonunga hurmat ruhida bo'lishi alohida talab etiladigan jarayondir. Ya'ni qonun ustuvor bo'lgan jamiyatda, qonun mustahkam bo'lgan jamiyatda taraqqiyot va xotirjamlik bo'ladi. Mana shu sud, prokuratura organlari, ularning vazifalari qisqagina mana shundan iboratdir. Mana shu mavzudan sizlarga seminar mashg'ulotlari uchun testlar, kazuslar beryapmiz, savollar beryapmiz, bularni daftarlaringizda ishlab olib borasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Uyda qolib, sog' salomat bo'ling. Kitob o'qing.